Assalomu alaykum qadrli do'stlar, aziz sport muxlislari. Sport telekanalda Superliga bahslaridan namoyishlar davom etadi. 22-turning ochilish o'yini desak bo'ladi. Ha, bitta uchrashuv allaqachon o'tib bo'lgan, OKMK ishtirokidagi bahs, lekin aytib o'tishimiz kerakki, aynan tur uchrashuvlari, weekend bahslari endi start olmoqda va bizning diqqat markazimizda Olmaliqdagi OKMK o'yingohi. Kecha bu stadionda ajoyib uchrashuv bo'lib o'tdi. Kubok doirasidan o'rin olgan bahs, OKMK hamda Navbahor o'rtasidagi yarim final uchrashuvi, penaltilar seriyasiga qadar borgan qiziqarli uchrashuvning guvohiga aylandik. Bugun esa mana shu o'yingoh Superliga bahslariga mezbonlik qiladi. Metallurg jamoasi aynan ushbu stadionda o'z uy uchrashuvlarini o'tkazmoqda. 20 uchrashuvdan so'ng 4 g'alaba, 2 durang, 14 mag'lubiyat qayd etib 14 ochko bilan 13-chi o'rinda bormoqda. Ya'ni Pro Liga hududi. Shuning uchun ham Buxoroga oldindagi turlar, oldindagi uchrashuvlarda faqat va faqat 3 ochkolik natijalar kerak bo'ladi. Ya'ni g'alaba uchun harakat qiladi Ulug'bek Baqoyev jamoasi. Ko'ramiz, bugun murakkab raqibni mehmonda mag'lub etish yoki ochko tortib olishni uddalay olarmikan buxoroliklar. Darvoqe, aynan Buxoro jamoasi so'nggi 2 uchrashuvni Vodiy klublari bilan o'tkazdi va har ikkisida 0-3 hisobida mag'lubiyatga uchrashdi. Avvalroq esa Toshkentdan g'alaba bilan ortga qaytgandi Baqoyev shogirdlari. Ersal o'yin namoyish etayotgan va Superliganing ayni paytdagi eng yaxshi o'yinchilaridan biri hozir mana bu hujumdan keyin Buxoro vakillari kutilmagan hujum bilan boshlashyapti. Birinchi aniq zarbaga guvoh bo'ldik. Fikrimni yakunlab qo'yaman. Hozirda Superliganing eng yaxshi o'yinchilaridan biri bo'lib turgan Zabihullo O'rinboyev uchrashuvni Rahimbek Karim boshqarib boryapti. Andrey Sapenko hamda Timur Gaynulinlar unga qanotda yordam berishyapti. Hozir Zabihullo O'rinboyev kirib bordi, zarba yo'lladi. Har ikki darvozabon allaqachon bittadan takroran ko'rib olishimiz mumkin. Yaxshi tarzda uzatma amalga oshirib berilgan Ubaydullayev tomonidan Zabihullo O'rinboyevga. Buxoro vakillari markaz bo'ylab oldinga yurish ko'ryapmiz. Asilbek Qayumovdan endi o'ng qanotga to'p yetkazildi. Mana bu yerda to'g'ridan to'g'ri zarba. Buxoro vakili Asilbek Qayumov, adashmayotgan bo'lsam. Jo'rayev yaxshi o'ynadi. Izzatilla Po'latov va fidokorligi jarohat bilan yakunlanmoqda. Qizil kartochka. Rahimbek Karimov ishonch bilan hozir qaror chiqarmoqda va qizil kartochka oldi cho'ntagidan. Izzatilla Po'latovga nisbatan ishlatilgan foul uchun takroran ko'rib olishimiz mumkin. Mana bu vaziyatda olib qochmadi. Oxiriga qadar oyog'ini olib qochmadi. Iskandar Shoyqulov ko'rishimiz mumkin. Va Iskandar Shoyqulov maydondan chetlatilmoqda. Darvoqe uchrashuvda VAR ham ishlamoqda. Agarda qaror ko'rib chiqish qarorni ko'rib chiqish kerak bo'lsa, bu ishni amalga oshiradi. Aleksandr Stanislavlevich to'p oldida yana bir futbolchi bor. U bilan birgalikda Stanislavlevichning o'zi yuqoridan uzatmani amalga oshirib berdi. O, mana bu vaziyat. Kerakmi-da mana shu yerda akrobatik zarba va jamoalar o'yinchilar hisobida tenglashib olishadigan bo'lmoqda. Rahimbek Karimov qizil kartochkani olgan qo'liga. Eng qo'pol xatolardan birini amalga oshirdi hozir Buxoro futbolchisi. Mahmud Jo'raboyev ko'rdi, futbolchi boshi bilan intilyapti va unga qarata zarba yo'llamoqda hozir Jo'raboyev. Birinchi taym, ikkita qizil kartochka. Mana takroran ko'raylik. Oh, tegdi ham da oyoq. Ulug'bek Baqoyev aniqki Mahmud Jo'raboyevga aytadigan so'zlari bor.
Rahimov maydonga tushib qilgan birinchi sariq kartochka olish bo'ldi. Yuqoridan bo'lgan uzatma zarbaga qadar olib borilmadi va nuqtaga ishora qilyapti bosh hakam. Rahimbek Karimov penalti. Stanislavlevichdan e'tirozlar, lekin Rahimbek Karimov bugun barcha qarorlarini jiddiy ohangda, ya'ni to'liq ishonch bilan bunga ehtiyoj sezmayapti bosh hakam. Hali bekobodliklar tarkibini eslaganimiz yo'q. Hozir esa Zabihullo O'rinboyev hisobni ochish imkoniyatiga ega zarbani yo'lladi darvozabon Luka Kukich. Vaziyat qahramoniga aylanmoqda. Burchak zarbasi 0-0 qoladi hisob. Mana endi ko'rib olishimiz mumkin penaltini. Luka Kukich topa olgandi yo'nalishni. Mahmud Jo'raboyev qizil olgandan keyin to'xtalamiz. Ubaydullayev imkoniyat paydo bo'lyapti. Shahzod Ubaydullayev. Bu safar himoyachi qutqardi. Zilik namoyish etdi. Ancha ortda qolayotgandi, lekin yakunda zo'r yopdi to'p yo'nalishini. Bor kuchini mana shu yerda. Ikkinchi burchak zarbasi Metallurgda. Yuqoridan yetkazib berilmoqda. Zarbaga qadar olib borilmadi. Mana endi yo'naltirilgan zarba rikoshetlar natijasida. Yuqoridan qiyinchilik bilan qaytarildi. Qaytgan to'pga yo'llangan zarba rikoshet va darvozabon. Yana bir bor ko'rishimiz mumkin. To'g'ridan to'g'ri zarba yo'llanyapti darvoza sari. Uchrashuvni hech bir shubhali. Buxoroda yaxshi imkoniyat paydo bo'lyapti. Xoltorayev. Bunaqa imkoniyatlar ko'p bo'lmaydi. Mana bitta uzatma. Tezligini ishga soldi Jasur Xoltorayev, zarba ham yo'lladi, u qadar kuchli emas. Rizo Yazdandos to'pni qaytarishga muvaffaq bo'ldi. Keyin asabiylashganiga e'tibor bering, aslida. Bo'ldi. Rahimbek Karimov uchrashuvni yakunlab bermoqda. Qizil kartochkalar, qo'polliklar bilan yodda qolgan uchrashuv o'z nihoyasiga yetyapti. Luka Kukich eng yaxshi futbolchi.